Assalomu alaykum barchani. Kirib kelgan Qurbon hayit bayrami bilan. Короче, Sankt-Peterburg, Moskovskiy prospekt 8 4, короче, полностью yo'lni yopgan. Shu yerda yaqinlarimiz ko'p. Barchalarga kirib kelgan Qurbon hayit bayramlari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Nimaki niyat, nimaki maqsad qo'ygan bo'lsanglar, barchasiga yetinglar. Ota-onalarni oldiga, vatanga yorug' yuz bilan borish barcha musofir yaqinlarimizga nasib qilsin. Musofirchilikda bilib bilmasdan qalbinglarga ozor bergan bo'lsak, telefonda yoki boshqa holatda Alloh uchun kechirishlar so'raymiz. Shunaqa yaxshi kunda silai rahmni bog'lab, bir-birimiz bilan yaxshi bo'ladigan bo'lsa, albatta yaxshi bo'ladi inshaalloh. Hammanglarni yana bir bor bayramlar bilan tabriklayman. Joninglar sog' bo'lsin, bayramlar yaxshi o'tkazib olinglar. Sankt-Peterburg, Moskovskiy prospekt 4. Сенной bozor. И Сенной masjiddan bu videolar yaqinlar yana kelyapti. Hammaga omad.